Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar. Navbatdagi ona tili darsimizni boshlaymiz. Oldingizga darsligingiz va daftaringizni olib oling. Chunki bugun biz siz bilan oldingi darsda boshlagan mustaqil so'z turkumlarimizni davom ettirgan holda yordamchi so'zlar mavzusini o'rganamiz. Aziz o'quvchilar, biz siz bilan o'tilgan darsda mustaqil so'z turkumlarini quyidagicha 6 ta guruhga bo'lib o'rgangan edik. Ot, sifat, son, olmosh, fe'l va ravish so'z turkumlarini mustaqil so'z turkumi sifatida o'rganishimiz va ularning leksik, grammatik, morfologik jihatlariga alohida e'tibor qaratib o'tgan edik. Keling, endi bugun siz bilan yordamchi so'zlarga to'xtalib o'tamiz. Ekranga diqqatingizni qaratgan bo'lsangiz, 3 raqamiga ko'zingiz tushgan bo'lsa kerak. Demak, yordamchi so'zlar 3 ta turga bo'linadi. Ya'ni ko'makchi, yuklama, bog'lovchi kabi turlarga bo'linadi. Keling, endi alohida ta'rif berib o'tishga harakat qilamiz. Ya'ni yordamchi so'z turkumlarining birinchisi bular bog'lovchilar. Bog'lovchilar gap tarkibida so'zlarni va qo'shma gap tarkibidagi sodda gaplarni bir-biriga bog'lashini siz o'rgangansiz. Masalan, qo'ng'iroq chalindi va dars boshlandi. Ushbu qo'shma gapimizda sodda gaplarni bog'lash uchun va teng bog'lovchisidan foydalanganligini ko'rishimiz mumkin. Keyingisi esa ko'makchilar. Ko'makchilar gapda vosita, maqsad, sabab, vaqt, makon kabi sintaktik munosabatlarni ifodalash uchun xizmat qiladi. Keyingisi yuklamalar. Yuklamalar esa ayrim so'z yoki butun gap mazmuniga qo'shimcha ma'no yuklash uchun xizmat qiladi. Siz ham quyidagi qoidalarni o'qib o'rganishga harakat qiling. Keling, endi bog'lovchilarga to'xtalib o'tamiz. Bog'lovchilar vazifasiga ko'ra teng bog'lovchilar va ergashtiruvchi bog'lovchilarga bo'linadi. Teng bog'lovchilar o'z navbatida biriktiruv, zidlov, ayiruv va inkor bog'lovchilariga bo'linadi. Ergashtiruvchi bog'lovchilar esa aniqlov, sabab, maqsad, shart, qiyoslash, chog'ishtirish bog'lovchilariga bo'linadi. Aziz o'quvchilar, ushbu bo'linish jadvalini albatta daftaringizga belgilab oling. Keling, endi ko'makchilarga to'xtalib o'tamiz. Ko'makchilar sof ko'makchilar va vazifadosh ko'makchilarga bo'linadi. Sof ko'makchilar mustaqil ma'no anglatmaydi, kelishik qo'shimchalariga yaqin turadi. Sof ko'makchilariga bilan, uchun, qadar, so'ngra kabi ko'makchilar kirishini bilasiz. Vazifadosh ko'makchilar. Vazifadosh ko'makchilar bir o'rinda ko'makchi, bir o'rinda mustaqil so'z bo'lib kelishi mumkin. Masalan, ost, ust, yon kabi ko'makchilarni siz vazifadosh ko'makchi sifatida o'rgangansiz. Keling, endi yuklamalarni esga olamiz. Yuklamalar tuzilishiga ko'ra 2 turga bo'linadi. Birinchisi qo'shimcha yuklamalar bo'lsa, ikkinchisi so'z yuklamalari hisoblanadi. Qo'shimcha yuklamalarga quyidagilar kiradi: mi, chi, a, ya, da, u, yu, oq, yoq, gina, kina, qina kabi yuklamalar qo'shimcha yuklamalar hisoblanadi. Qo'shimcha yuklamalarda yana alohida jihat shuki, so'zga qo'shib yoziladigan yuklamalar va so'zdan alohida tarzda chiziqcha bilan ajratib yoziladigan yuklamalarga ham bo'linadi. So'z yuklamalariga quyidagilarni kiritish mumkin: axir, faqat, xuddi, nahotki, hatto va hattoki kabi so'zlar so'z yuklamalariga misol bo'la oladi. Demak, bilib oling, aziz o'quvchilar, yordamchi so'zlarga bog'lovchi, ko'makchi, yuklama kirishini bildik. Endi ularning alohida xususiyatlarini belgilab oling. Yordamchi so'z turkumlari atash ma'nosiga ega bo'lmaydi.
ma'lum bir so'roqqa javob bo'lmaydi. Gap bo'lagi vazifasida kelmaydi. Demak, yordamchi so'z turkumlariga xos bo'lgan alohida belgilar quyidagi belgilardan iborat ekan. Aziz o'quvchilar, darsligingizda berilgan 14-chi mashqqa diqqat qiling. Demak, mashqning sharti berilgan gaplardagi nuqtalar o'rniga yordamchi so'zlardan mosini qo'yib, daftaringizga ko'chirishingiz kerak hisoblanadi. Demak, siz mashqda berilgan gaplar bilan tanishib chiqing va men bilan birgalikda tahlil qilishga harakat qiling. Demak, birinchi gapga diqqatingizni qarating. Yig'ilgan xaloyiq suron bilan yangi shahar tomon qo'zg'aldi. Nuqtalar o'rniga bilan, tomon kabi yordamchi so'zlarni qo'ydik. Va albatta ushbu bilan va tomon yordamchi so'zlari ko'makchi ekanligini bilasiz. Siz ham belgilab olishga harakat qiling. Ikkinchi gap. Gulnoz shundan keyin 3 marta xat yozdi, lekin javob kelmadi. Nuqtalar o'rniga lekin yordamchi so'zini qo'ydik. Endi ta'rif beramiz. Lekin yordamchi so'zi qaysi yordamchi so'z turkumiga kirar edi? O'ylab ko'rgan bo'lsangiz, lekin so'zi bog'lovchi ekanligini albatta topgan bo'lsangiz kerak. Siz ham daftaringizga xuddi shu tartibda belgilashga harakat qiling. Keyingi gapga o'tamiz. Hali xabaring yo'qmi? Asrora opam kasalxonadalar-ku. Diqqat qilgan bo'lsangiz, ushbu gapimizda mi va ku kabi nimalardan foydalanilgan? To'g'ri, ya'ni yuklamalardan foydalanilgan. Demak, nuqtalar o'rniga mi va ku yuklamalarni qo'yish orqali gapni to'g'ri holatda bajardik. Endi aziz o'quvchilar, diqqat qiling. Berilgan birinchi gapdagi mi yuklamasi o'zidan oldingi so'zga qo'shib yozilgan. Keyingi gapda esa ku yuklamasi o'zidan oldingi so'zdan chiziqcha bilan ajratib yozilgan. Demak, biz yuqorida eslab o'tganimizdek, yuklamalar, qo'shimcha yuklamalar, chiziqcha bilan yoziladigan qo'shimcha yuklamalar va asosga qo'shib yoziladigan qo'shimcha yuklamalarga bo'linar ekan. Siz ham xuddi shu tartibda daftaringizga belgilab olishingiz mumkin. Endi aziz o'quvchilar, darsligingizda berilgan 15-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Mashqning shartini eshiting. Gaplardagi xaloyiq, bir ariqdan suv ichmoq, iste'dod, so'z va iboralarining ma'nosini quyida berilgan izohlardan aniqlang. Lug'at daftaringizga ko'chirib, ma'nosini eslab qoling deyilgan shart berilgan. Keling, biz siz bilan birgalikda ushbu so'zlarni jadval asosida bajarishga harakat qilamiz. Agar siz ham quyidagi berilgan so'zlarni xuddi shu tartibda yozib olsangiz, o'rganishingiz uchun qulay bo'ladi. Demak, so'z va iboralarni tanishtiraman. Xaloyiq so'zi odamlar, jamoa degan ma'nolarni ifodalaydi. Bir ariqdan suv ichmoq iborasi esa yonma-yon qo'shni bo'lib yashamoq degan ma'noni bildiradi. Iste'dod so'zi esa yuqori darajali tug'ma qobiliyat degan ma'noni bildiradi. Aziz o'quvchilar, siz ham lug'at daftaringizga berilgan so'z va iboralarni izohi bilan ko'chirib olishga harakat qiling. Agar siz ham darslikda berilgan mashqni quyidagi tartibda bajarayotgan bo'lsangiz, demak, to'g'ri bajarayotgan bo'lasiz. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi yordamchi so'z turkumlariga bag'ishlangan darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keling, endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga belgilab oling. Darsligingizda 16-chi mashq berilgan. Mashqni shartini eshiting. O'zbekistonda kuz mavzusida matn tuzing. Unda qo'shimchalarni yordamchi so'z, ya'ni ko'makchi, bog'lovchi va yuklamalar bilan almashtirishga
harakat qiling. Gap mazmuni hamda so'zlar ma'nosida qanday o'zgarish yuz berganini aniqlang va tushuntiring deyilgan shart berilgan. Siz ham mashqni chiroyli husnixat asosida bajarishga harakat qiling. Shuning bilan bugungi ona tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi ona tili darslarimizda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Qalb ozig'i yoxud hayotiy zaruriyat. Inson javhari qobildir. Agar yaxshi tarbiya topib, buzuq xulqlardan saqlanib, go'zal xulqlarga odatlanib katta bo'lsa, har kim qoshida maqbul, baxtiyor bir inson bo'lib chiqar. Abdulla Avloniy. Turkiy Guliston yoxud axloq. Ko'z oldingizga keltiringa. Sizga dab durustdan bugun ovqatlanmaysan. Bugun oshqozoning dam oladi deyishsa, bu qanaqangi bemanilik deya shu zahotiyoq norozilik bildirasiz. Agar sizdan bugun nega kitob o'qimading yoki farzandlar tarbiyasi bilan nega shug'ullanmading deb so'rashsa, bu mening shaxsiy ishim deb baralla javob berasiz. Biroq har kuni taomlanish lozim bo'lganidek tarbiya masalasi bilan ham mudom shug'ullanish hayot qonunidir. Birinchisida oshqozoningiz ovqatlansa, ikkinchi holatda qalb, ong tafakkuringiz oziqlanadi. Biri qomatingizni tik tutib, gavdangizni ko'tarib yurishga xizmat qilsa, ikkinchisi boshqa mahluqotlardan farqli, bunyodkor zot, hazrati inson sifatida yuksalib bormog'ingizni taqozo etadi. Qalbni oziqlantirmaslik, ya'ni kerakli va foydali ta'lim-tarbiyani bermaslik yosh avlod ongu shuurida bo'shliq paydo bo'lishiga olib keladi. Bo'shliq o'ta xavfli illat. Chunki unda zulmat bor. Zulmat esa jaholat, razolat, ilmsizlik botqog'i hisoblanadi. Tarbiyasiz jamiyatda axloqi mayib kishilar ko'payib muqaddas qadriyatlar zavol topadi. Harom halol aralashib, odamiylikning mazmun mohiyatiga putur yeta boshlaydi. Ota-ona, ustoz, ilm ahllarini ardoqlash mayli tamoman so'nadi. Oxir-oqibat bu jamiyat tanazzulga yuz tutadi. Shu bois har qanday jamiyatda yagona ta'lim-tarbiya tizimini joriy etilishi barkamol insonni shakllantirishning asosiy unsuri hisoblanadi. Aksincha, bunday tizimga ega bo'lmagan kishilik jamiyatida zo'ravonlik, axloqsizlik va razolat ildiz otadi. Muayyan bir jamiyatning yuqoridagi ikki holatdan qay biriga mansub bo'lishi ko'pgina obyektiv omillar qatorida ota-ona, ustoz, rahbar, fozil kishilarning o'z maqomidagi mas'uliyatiga ham bevosita bog'liq. Shunday ekan, ayni paytda ertamiz davomchilar bo'lgan murg'ak qalblar oziqiga muhtoj, ongu tafakkuri pokiza taom xohlamoqda. Ularning istagini bajarish sizu bizning zimmamizda. Bu vazifani vijdonan ado etish esa ham farz, ham qarzdir. Dunyoda ilmdan boshqa najot yo'q va bo'lmag'ay.
Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan algebra darsida ko'rishib turganimdan xursandman. Demak, bugun o'tiladigan mavzuimiz algebrik ifodalar mavzusi. Aslida bu mavzu bilan siz 7-sinfda tanishsiz. Lekin keling bugun yana bir bor takrorlab mukammalroq o'rganishga harakat qilamiz. Demak, bunda ahamiyat bering. Ifodalar deganda ifodalar ikki xil turga bo'linar edi. Algebrik ifodalar va sonli ifodalar. Sonli ifodalarni ayrim manbalarda arifmetik ifodalar deb ham yuritilar edi. Keling, avval sonli ifodalar haqida bir siz bilan gaplashsak. Sonli ifoda deb qanday birlashmaga aytiladi? Demak, sonli ifoda sonlardan tuzilib, amallar belgilari bilan belgilanadigan birlashmaga aytilar ekan. Demak, sonli ifodalarga keling bir misollar keltirsak. Mana sonlar va amal belgilari yordamida tuzilgan ifoda. Ko'paytiruv amali, bo'luv, qo'shish, ayirish amallaridan tuzilgan va keyingi misolimiz ham aynan sonli ifodaga misol bo'la olar ekan. Endi shu o'rinda savol. Sonli ifodaning qiymati deb nimaga aytiladi? Sonli ifodaning qiymati ana o'sha tuzilgan sonli ifodani chiqargan natijasiga sonli ifodaning qiymati deb atalar ekan. Mana masalan, misolimizni olsak, -25 ko'paytirilgan 5 ayiramiz 4,5 bo'lingan -0.5. Unga qo'shishimiz kerak 37 ni. Mana shu tuzilgan sonli ifodaning natijasi, ya'ni amallarni bajarish natijasida bizda 79 hosil bo'ladi. Ana o'sha 79 son sonli ifodaning son qiymati deyilar edi. Eslab oldingizmi? Endi bir o'ylab ko'ring-chi. 74 -5.4 6021 sonlari sonli ifoda bo'lishi mumkinmi? O'ylab ko'rdingizmi? Javobingiz tayyor bo'lsa, unda tekshirib oling. Sonli ifoda bitta sondan ham iborat bo'lishi ham mumkin ekan. Uning qiymati esa ana o'sha sonlarning o'zi bo'ladi. Unday bo'lsa, bugungi mavzuimizni boshlaymiz. Bugungi mavzuimiz algebrik ifodalar. Algebrik ifoda deb nimaga aytiladi? Algebrik ifoda sonlar va harflardan tuzilib, amallar belgilari bilan birlashtirilgan ifodadir. Ya'ni ham sonlar, ham harflar ishtirok etgan ifodaga algebrik ifoda deyilar ekan. Masalan, 2a-6. Bunda 2, 6 sonlar ishtirok etgan va amal belgilaridan ayirish va harfdan esa a. Yoki bo'lmasam 0.3 qo'shilgan 5n. Bu keyingi algebrik ifodamiz. Undan keyingisi b-8 / 15. Demak, ular algebrik ifodalar kasrlar ko'rinishida ham bo'lishi mumkin. Nima uchun? Chunki kasr chizig'imiz bizga nisbatni, ya'ni bo'lishni anglatar edi. Va keyingisi a² / 9.7 / b. Bunda esa darajalar qatnashyapti. Ana endi algebrik ifodaning son qiymati deganda nimani tushunamiz? Endi diqqat bilan tinglang. Agar algebrik ifodaga kirgan harflar o'rniga biror son qo'yilsa va ko'rsatilgan amallar bajarilsa, natijada hosil qilingan son berilgan algebrik ifodaning son qiymati deyiladi. Keling, buni bir misolda siz bilan ko'rib chiqsak. Qani? Marhamat. Demak, bizga algebrik ifoda berildi. 3a + 2b ifodani a = 2 da b = 5 bo'lgandagi qiymatini topishimiz kerak. Mana 3a + 2b - 7 ifoda berilgan. Va bunda a ning o'rniga 2 ni, b ning o'rniga 5 ni qo'yamiz. Ya'ni 3 ko'paytirilgan 2 qo'shilgan 2 ko'paytirilgan 5 -7. 6 ga 10 ni qo'shamiz, 16 hosil bo'ldi. 16 dan 7 ni ayirsak 9. Aynan ana o'sha 9
Соны алгебрик ифоданың сон қиматы екен. Чынарлы болды ма? Чынарлы болген болса, келі, яна бір вазифаны көріп чықсай. Қошыш, айырыш ва көпейтіріш белгілері ярдамында бірләштірілген бір нечті көп қадлардан ибарат алгебрик ифода бүтін ифода дейлерген. Яни, бір нечті алгебрик ифодаларыны түрлі қыл амаллар белгілер білен jamlagan holatda. Masalan, 5a kvadrat minus 2ab qo'shamiz 6a ni, ayiramiz 7ab, ayiramiz minus 6a kvadrat va minus 6a ning o'zi. Demak, bunda ahamiyat bering. O'xshash hadlarni ixchamlab olishimiz kerak. Demak, a kvadrat bor va mana bu yerda ham a kvadrat bor. 5a kvadrat айрамыз минус 6а квадрат. Қоштик, енді а леглер 6а, айрамыз минус 6а. Кейінгі оқшаш қадымыз а бөлік, минус 2аб, минус 7аб. Оқшаш қадыларыны кетмекетлігіні доғырлап олдық. Ана енді соддалаштыр боламыз. Башқа чарангда язылгенлеріміз, яни плюс 6аб, минус 6аны қысқартырыш нәтижесіді бізді. Хосил болды минус а квадрат минус 9аб. Шу ерде албатта сізді савол. Қайырдан келді минус а квадрат. 5а квадраттан айырдик 6а квадратны. Ва минус 2аб минус 7аб емыз минус 9абыны келтіріп чықарар екен. Чынарлый ма? Демек, чынарлый болген. Болса, келін бір сіз білам, бір масалы юзастан гепләсек. Демек, масаланы шартыны диққат білен тіңлей. Илоджи барычы имкан қадар дафтарингізге язы барышыны ұнытмей. Икі санның иғындысы 30 кетейін. Санлардан бірі А. Шу санлар көпейтмасыны язын. Яни бізді А-ны орныге қиымат берілген. Шу көпейтманың қиыматыны А барабар минус 2 болгенді қысаплен. Демек, бірінші масалаге диққат білен, етібар берамыз. Алгебрик ифода түзіп, ана ұндан кейін, ана орныңге минус 2 қиматына қойшымыз керек. Келін, қысқа шартыны түзіп олайлик. Демек, бізге берілген, бірінші сон А болсын дейлік. Икінші сонымыз нормалым, X болсын. Ва бұ иккелі сонның еғындысы, нече кетен екен? 30 кетен. Біз топшымыз керек, А көпейтірілген X, келі сонның көпейтмасыны топшымыз керек. Оның үшін, демек, шарткен соғсан, келі сонның еғындысы 30 берілген. Ана ұшы, ифодадан біз ікінші сонымыз, яны X нормалым сонын топып оламыз. 30-дан аны айрышымыз керек. Кейін, мана бұл, Икелі сонның көпейтмасын топшымыз керек болген үшін, а көпейтірілген x ифодаге, x-нің орныңге 30 минус а-ны қойдик. Ва, нама хасыл қылдик? Алгебрик ифода хасыл қылдик. Алгебрик ифодамыз 30 а минус а квадратке тен болды. Қайырдан келді, қағысларыны оч нәтижесі де хасыл қылдик. Ана енді шартымызды берілген бізге, а-нің орныңге минус 2 қойып, ана ұшы алгебрик ифоданы қиматын топшымыз керек. 30-ны ұзыны яздик, көпейтірдик, минус 2-ге, мана, аны орныңге минус 2 қойдик, айрамыз минус 2-нің квадраты. Барабар, 30-ны минус 2-ге көпейтірдик, минус 60, минус 2-нің квадраты, плюс 4 болады, ва алдыдегі минус 3 ора білем, айрылген минус 4 язамыз, ва нәтижеміз минус 64 хасыл болар екен. Демек, бұл масаламызның жауабы минус 64-ге тең екен. Енді, Дарслігімізді өчеміз. Дарслігіміздегі 6-нчі рақамлы топшырығының 3-нчісі. Демек мән, дыққат білен, оқиман, тіңлен. X ва Y сонлар еғындысы білен, ұлар айырмасының көпейтмасының езін. Хасыл болген алгебрик ифоданың X барабар 0,10-5, Y барабар минус 0,75 де сон қиматыны топын. Демек, бірінші бұнда ифода түзіп алып, ана ұндан кеген
hisoblashlarni olib borishimiz kerak bo'ladi. Demak, algebrik ifodamiz. Qani x va y sonlar yig'indisi, mana x va y sonlari yig'indisi va ular ayirmasi x minus y va o'shalarning yig'indi va ayirmaning ko'paytmasi quyidagi ko'rinishda bo'ladi. Algebrik ifodani tuzib oldik. Ana endi bu algebrik ifodani son qiymatini hisoblashimiz kerak. X barobar 0.10 da va y barobar minus 0.175 da. Demak, buni ikki xil usulda keling, siz bilan ko'rib chiqaylik. Qaysi biri sizga qulaylik yaratsa, ana o'sha usuldan foydalanishingiz mumkin. Demak, birinchi usul. To'g'ridan to'g'ri qo'yamiz. 0.115 ga qo'shamiz minus 0.175 ni. Ko'paytiramiz. 0.115 dan ayiramiz minus 0.175 ni. Va natijamiz 0.115 plus bilan minus ishora minus 0.175 ni berdi. 0.115 ga qo'shdik 0.175 ni. Demak, ayirmani bajarganimizda minus 0.6 hosil bo'ldi. Yig'indini bajarganimizda 0.9 va bu amalni bajarib ko'paytirishni amalga oshirsak minus 0.154 ekan. Keling endi bir ikkinchi usul bilan tanishsak. Bizga ma'lum. 7-sinfda siz bilan qisqa ko'paytirish formulalarini o'tganmiz. Kvadratlar ayirmasi, ya'ni yig'indi va ayirma bo'ladigan bo'lsa x minus y x plus y'imiz x kvadrat minus y kvadratni berar edi. Keling, biz ikkinchi usulda to'g'ridan to'g'ri 0.115 ni kvadratidan ayiramiz minus 0.175 ni kvadratini. 0.115 ni kvadrati 0.10.225. Ayirdik 0.175 ning kvadrati 0.10.525 va natijamiz minus 0.154 ekan. Javobimiz bir xil chiqdimi? Demak, sizga qaysi usul ma'qul bo'lsa, ana o'sha usuldan foydalaning. Keling, endi siz bilan keyingi misolga o'tamiz. Demak, 7-misolimizning ikkinchisi. Bunda berilgan algebrik ifoda mana. Va p ning qiymati berilgan va l ning qiymati berilgan. P ning o'rniga 3/1, l ning o'rniga 1 qo'yishimiz kerak. Demak, 3 ni ko'paytiramiz 3/1 ga qo'shamiz 1 ni. Ko'paytiramiz mana bu 2 ga va ko'paytirdik p ning qiymati 3/1 taqsim 3/1 minus l ning o'rniga 1 ni oldik. Qo'shamiz 3/1 ni. Demak, o'rniga qo'yib oldik. O'rniga qo'yib olgandan keyin ana endi hisoblashlarni bajarishimiz kerak. Demak, kasrning suratiga ahamiyat bering. Suratida qavsning ichida 3 bilan 3 ni qisqartirib 1 hosil qilamiz. 1 ga 1 ni qo'shdik, mana bu 2 hosil bo'ldi. Ko'paytiruv. Mana 2. Ko'paytirdik 3/1. Taqsim. 3/1 dan ayirdik 1 ni. Demak, mahrajimizda minus 3/2 hosil bo'ldi. Qo'shamiz 3/1 ga. Tengladik. Suratini hisoblab olsak, demak 3/4 mahrajini hisoblasak minus 3/2 va qo'shdik 3/1 ga. Ana endi natijamiz bizda. Demak, 3/4 ni minus 3/2 ga bo'lsak, minus 2/4 qo'shdik 3/1 ga. Natijamiz, demak, hisoblashlarni bajarib olsak, bu yerda minus 2 bo'ladi. Minus 2 ga 3/1 ni qo'shsak, minus 3/5. Natijamiz minus 1.3/2 ekan. Daftaringizga yozib oldingizmi? Ana endi siz bilan keyingi misolni ko'rib chiqamiz. 8-misolning ikkinchisi. Demak, bunda ham xuddi 7-misol kabi bajariladi. Demak, algebrik ifoda berilgan, son qiymatlar berilgan va o'rniga qo'yish usulida hisoblashlarni bajaramiz. 5 ko'paytirilgan b ning o'rniga 3/2, s ning o'rniga esa 6. Qo'shamiz m ning o'rniga 0.10. Taqsim 2 ko'paytirilgan q ning o'rniga 0.10 qo'shilgan 4/1 ni 4/125 ko'rinishiga keltirib, qulay usulga keltirib oldik. Va natijamiz, demak, 5 ni ko'paytiramiz. Qisqartirishlarni bajarib 4 qo'shilgan 0.10 hosil bo'ldi. 1 ni qo'shamiz, qayerdan keldi? 2 ni 0.15 ga ko'paytirdik. 1 qo'shdik 4/125.
Барабар. Демек, 5-ні көпейтірдік 4.10-2-ге. Тақсым 5.125. Ва бу амалны бачарсек суратымыз 21 тақсым 5.125 болды. Ва натижамыз бізді 4 хасыр болды. Демек, сізге бүгінгі мавзуымыз түшінарлы болды ма? Ондай болса, мұстақыл бачаршын топшырықларының язышыны ұнытмай. Демек, дарсликнің 10-ші сахифасыда келтірілген 6-ші, 8-ші, 10-ші топшырықларыны бачарыш. Бұ топшырықлардан битті-битті, юқарыда ішіліп көрсеттік. Сіз албатта дафтарыңызге язып олген болсаңыз, топшырықларыны бачарышке хеч қам қиналмайсыз. Шу білан, бүгінгі дарсымызны якулаймыз, кейінгі дарсларда сіз білан көрішкінші, хайр, саламат болин. Мен доим қыла алмайдыған ішіні бажараман. Шындагіна, мен оны қандай қылыш мүмкінлігіні біліп аламан. Пабло Пикассо. 21-ші асырда ішті муаффақият қазаныш үчін зарур 8-ті көнікімі. Бүгінгі тарақиот заманды, бұрар ішті муаффақият қазаныш үчін олдыңгі асырдагі кәбі білімлі болышының өзі кифая қылмайды. Бүгін, хар қайсы йонал ішті муаффақият қазаныш үчін күйдагі көнікмеларге мұқтажымыз. Мұраккеп муаммаларыны хар қылышты көп ечімлі йондашу. Тасауыр қылин, шифокорге келген бемор өздагі ортықчы вазындан шикаят қылады. Йоман шифокор, табиғи бемарге манасызге пархез, унге амал қылин, дейді. Яхши шифокор эсе муаммаге максимал ечим топшке урнады. У бу вазиятке фақат пархез ёрдам бере олмаслигини тушунади. Бемарнинг кундалик турмуш тарзи билан танишади. Муаммони яқиндан ўрганади. Мана шу муаммаге комплекс ечим топиш кўникмасига эга мутахассисга мисол. Айниқса бу талаб биринчи навбатда бошқарув тизими ходимлари учун юқори қўйилади. Танқидий фикрлаш. Бу шундай кўникмаки, у ҳатто эгаси олдида мавжуд қоида ёки аниқ равшан кўриниб турган воқеиликка нисбатан 100% ишончга ҳам шубҳа билан қараш шартини қўяди. Зарур вазиятга нисбатан танқидий нуқтаи назар ёки шубҳаланиш жараёни ривожи учун ҳам хизмат қилади. Альберт Эйнштейн айтганидек, муваффақият қозонишда ҳаммаси жуда оддий. Барча бирор ишни бажариш имконсиз деб турганда, бир жасур одам келади-да, уларнинг фикрига шубҳа билан қараб, ўша ишни уддалайди. Кейин қамроқда ижодий фикрлаш, креативлик, ижодкорлик, ижодий йўндашув кўникмасидир. Жаҳондаги барча муваффақиятли инсонлар, бизнесменлардан тортиб рассомларгача, мазкур кўникма сабаб кўзга кўринганлар. Креативлик бу ҳали ноаниқ нарсани ноанъанавий, ўзга хос тарзда тасаввур қилишни англатади. Масал учун, рассом ва ҳайкалтарош Микеланджелодан Давиднинг ҳайкалини бу қадар шукӯҳли ва мукаммал яратишда нима сабаб бўлганини сўрашганида, у шундай жавоб берган: "Мен улкан мармар ичида қафасдаги қуш мисоли фариштани кўрдим ва уни озод қилишни истадим. Мана шу ишга ижодий ёндашиш дегани, одамларни бошқариш кўникмаси. Физик олим Пётр Капицанинг ажойиб фикри бор. Бошқариш бу яхши одамларга ишлашларига халақат қилмасликдир. Бу кўникманинг баҳоси олтинга тенгдир. Одамларни бошқариш, уларга бор салоҳиятларни намоён этишларига хизмат қиладиган шарт-шароит яратиб беришни англатади. Одамларни бошқарганда ўзингиз намуна бўлинг. Одамлар билан ўзаро муносабат, одамлар билан ишлаш қум ичидан тилла излашга ўхшайди. Томоғингни ачиштирган чангни эмас, топаётган тиллани ўйлашинг керак, деган эди таниқли миллиардер Эндрю Карнеги. Иш жараёнида ҳар хил вазият бўлади. Ким биландир тортишасиз, хафалашасиз. Шунда ҳам унга бўлган инсоний муносабатларингизни ўзгартирманг. Одамларнинг яхши жиҳатларига эътибор қаратиш ҳам муҳим кўникма. Ҳиссий ақл-заковат. Атоқли олим Дэниел Голман фикрларига кўра, ўз ҳисларини бошқариш ва бошқаларнинг ҳис-туйғуларини тушуниш ҳаётда муваффақият қозонишда муҳим аҳамиятга эга. Ҳиссий ақл-заковат инсоннинг ҳисларини фаҳмлай олиш, фарқлай олиш, бошқаларнинг хоҳиш ва истакларини тушуниш ҳамда мақсад yo'lida o'z hislarini va boshqalarning hislarini boshqara olish ko'nikmasi. Hissiy aql-zakovat qahr-g'azab tufayli vaziyatni yanada murakkablashtirishni oldini oladi. Masalaga xolis yondashib, aniq harakatlanishga yordam beradi. Uyda yoki oilada vaziyat taranglashsa, bu ishingizga ham ta'sir qiladi. Natijada rahbarga bilib-bilmasdan qo'pol gapirib yuborasiz. Sizning holatingizni to'g'ri tushungan rahbar esa ishdan bo'shatish o'rniga sizga o'sha kuni dam olishga ruxsat berib, kinoga borish yoki oilaviy tamaddi qilish ishni
tavsiya qiladi. Ajoyib yondashuv, shunday emasmi? Mana buni hissiy aql zakovatga ega rahbar deyish mumkin. Qaror qabul qilish va xulosa yasash. Qaror qabul qilish maqsadga yoki muvaffaqiyatsizlikka uchrashga sababchi bo'ladigan oxirgi nuqta. Bu sababli ham ko'pchilik ikkilanadi. Yo'lboshchi qanchalar kuchli bo'lsa, uning qarorlari ham shu qadar maqsadli va samarali bo'ladi. Qaror qanchalik mustahkam bo'lsa, yetakchi ham shu qadar mas'ul bo'ladi. Amerikalik olim Peter Drucker aytgani kabi, muvaffaqiyatli biror ishga duch kelsangiz, bilingki, bu kimningdir jasurlik bilan qilgan mulohazali qarorning natijasi. Muzokara olib borish ko'nikmasi. Rahbar yoki mas'ul shaxs sifatida kelishuvlar qilish, o'zaro munosabatlarda aniq va tiniq rejalarni belgilab, qat'iylik bilan ikkinchi tomonga maqsadni tushuntirish, biror masala yuzasidan rozilik olish oson emas. Muzokara olib borayotgan ikkinchi tomonning nigohiga tik boqib, kezi kelganda jiddiy yoki muloyim, ammo samimiy ohangda so'zlashish kerak. Sizning bu jarayonda qat'iy, mulohazali odam sifatida ta'sirot qoldirishingiz ishning oson va ko'ngildagidek bitishiga xizmat qiladi. Muzokara olib borishda boshqalarning fikrini tahlil qilish, munosabatni aniq va chiroyli ifodalash muvaffaqiyatli kelishuvga xizmat qiladi. Xulosa: ishda yuksalish, baxtiyor yashash va muvaffaqiyatga erishishda yuqoridagi ko'nikma va qobiliyatlarning o'rni yuqori. Maktab partasidayoq ularni gaplashishga urinish sizning yorqin kelajagingizni ta'minlaydi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan kimyo darsida yangi mavzu va yangi bo'limni o'rganib o'tamiz. Ya'ni bugungi darsimiz kimyoviy elementlarning dastlabki toifalanishi. Qani, bugun sizlar bilan nimalarni o'rganar ekanmiz? Sizga qiziqmi? Unda darsimizni boshlab olamiz. Ushbu misralar bilan, ya'ni so'zlar bilan darsni boshlamoqchiman. Ya'ni odamlar qachonki o'qishdan to'xtashsa, tafakkur qilishdan to'xtashadi. Ushbu so'zlarni Dani Didro aytgan ekan. Dar haqiqat, albatta biz o'qishdan to'xtasak, tafakkur doiramiz ham susayib boradi va bora-bora tafakkur qilishni unutamiz. Aynan kimyo fani tafakkurlarga boy bo'lgan, tasavvurlarni kengaytiradigan fan hisoblanadi. Tasavvurlaringizni kengaytirgan holatda bugungi darsimizni diqqat bilan e'tibor bering. Biz kimyoviy elementlarning dastlabki toifalanishi degan mavzuni o'tganimizda dastavval tarixga bir nazar tashlaymiz. Tarixdan dastlabki elementlar alohida-alohida toifalar yoki sinflarga bo'lingan edimi? Yo'q. Insoniyat tarixdan o'z ehtiyojlarini qondirish uchun turli xil moddalarni, turli xil mahsulotlarni ma'lum sinflarga, guruhlarga ajratadi va sekin astalik bilan kimyo fanining rivojlanib borishi natijasida moddalar tarkibi o'rganiladi va ularning tarkibida kiradigan elementlarni ham o'rganishadi va qaysi biri qanday xususiyatga ega ekanligini aniqlab quyidagi toifalarga ajratib berishdi. E'tibor bering. Demak, davriy sistemada joylashgan kimyoviy elementlar metallar bu yerda quyidagicha metal ko'rinishlari mavjud va metal maslar guruhiga ajratildi. O'z navbatida metallar va metal maslar guruhi bilan bir qatorda 3-chi toifa guruhlari ham mavjud. Qani, ular qaysi guruh toifasi ekan? Demak, ular amfoterlar deb yuritilar ekan. Mana shu 3-ta guruh asosida bugun sizlarga batafsil ma'lumot berib o'taman. Keling, ma'lumot berishdan oldin sizga quyidagicha savol bilan murojaat qilsam. Tipik metallarning fizik xossalari qanday? Tipik metal maslarnikichi? Dar haqiqat, tipik metal degani haqiqiy metallik xossasiga ega bo'lib, o'zidan elektr tokini yaxshi o'tkazadi, issiqlikni yaxshi o'tkazadi, bolg'alanuvchan, agregat holati deyarli barcha metallarda qattiq, faqatgina simobda esa suyuq holatda bo'ladi. Ushbu metallar aynan ko'rinishi yaltiroq xususiyatga ega bo'ladi. Mana bu xususiyat metallarning fizik xossalaridir. Endi tipik metal maslarnikichi degan savol berildi.
Tipik metalmaslarning xossalari buning teskarisi, ya'ni qanday? Ular elektr va issiqlikni o'tkazmaydi. Bolg'alanmaydi. Hamda yaltiroqlik xususiyati yoddan boshqa metalmaslarda mavjud emas. Agregat holati. Agregat holati qanday bo'ladi? Metalmaslarning fizik xossalaridagi agregat holati metallarnikidan farq qiladi. Keling, uni davriy sistemani chizib bergan holatda sizga tushuntirib beraman. Xo'sh, ahamiyat bering. Davriy sistemada nechta guruh bor? 8 ta guruh. Davriy sistemada joylashgan har bir guruhning barchasida metalmaslar joylashmagan. Agar siz davriy sistemaga ahamiyat bersangiz, vodorod 1-chi guruhda ham, 7-chi guruhda ham joylashgan. Fizik xususiyatlari, kimyoviy xossalari jihatdan u 7-chi guruh elementlariga o'xshaganligi uchun vodorodni biz 7-chi guruhga ko'chirib olamiz. Shuning uchun ham 1-chi guruhda metalmaslar mavjud emas. 2-chi guruhda ham metalmaslar mavjud emas. 3-chi guruhda esa bor metalmasi mavjud. 4-chi guruhda uglerod hamda kremniy metalmasi joylashgan. 5-chi guruhda azot, fosfor, mishyak. 6-chi guruhda kislorod, oltingugurt, selen hamda tellur metalmaslari joylashgan. Endi 7-chi guruhda biz aytdik yuqorida vodorod joylashgan. Undan keyin fitor, xlor, brom, yod hamda astat elementlari. 8-chi guruhda ham 8-chi guruhning bosh guruhcha elementlari aynan metalmaslar hisoblanib, ular nodir gazlar yoki inert gazlar deb yuritiladi. Ularga geliy, neon, argon, kripton, ksenon hamda radon elementlari kiradi. E'tibor bering aziz o'quvchilar. Quyida davriy sistemada joylashgan metalmaslar yozildi. Ya'ni 1-2 guruhda biz metalmaslarni belgilamadik. Endi quyida berilgan metalmaslarni agregat holatlarga ajratib chiqamiz. Agarda men dumaloqqa olsam, bu qattiq, ya'ni Q harfi bilan belgilaymiz. Agarda men uchburchakka olsam elementni, bu suyuq. Agarda to'rtburchak bilan belgilasam, bu gaz holatdagi moddalar bo'ladi. Siz ahamiyat berib boring. Bor elementi uglerod, kremniy, fosfor, mishyak, selen, tellur, yod, astat. Xo'sh, dumaloqqa olingan elementlar soni nechta ekan? Demak, e'tibor bering, dumaloqqa olingan elementlar 10 ta bo'lib, ular agregat holati aynan qattiq holatda bo'ladi. Endi qaysi elementni uchburchakka olamiz? Xuddi metallarda simob faqatgina suyuq bo'lgani singari, metalmaslarda ham bitta suyuq metalmas bor. Bu brom hisoblanadi. Demak, metalmaslar soni bittani tashkil etyapti suyuq holatda. Endi qolgan, ya'ni belgilanmaganlarni to'rtburchak shakliga olib chiqaman. Yoki bularni o'z-o'zidan ma'lum bo'ladiki, bularning agregat holati qanday holatda ekan? Gaz holatda ekan. Ushbu birikmalar tabiatda uchraganda yoki moddalar tarkibidan ajratib olinganda aynan gaz holatida bo'ladigan birikmalar hisoblanadi. Endi gaz holatdagi birikmalarni ham sanab qo'yamiz. 1, 2, 3, 4 xlorni ham belgilab olamiz. 5 hamda 10 bitta. Bu yerda bu elementlarning agregat holati 3 ta, ya'ni metalmaslarning agregat holati 3 ta ko'rinishda bo'lib, metallarning
agregat holatidan shu xususiyati bilan farqlanadi. Endi yuqorida mavzumizga qaytamiz. Shunday metallar mavjud ekanki, ularni qo'limizga olganimizda suyuqlanib ketishi mumkin. Ayrim metallar esa o'ta issiqqa yoki bo'lmasa o'ta yuqori haroratga chidamli bo'lishi bilan ajralib turadi. Demak, biz tipik metallar hamda metalmaslarning bir-biridan farqi va fizik xossalarini ajratib olgan bo'lsak, endi boshqa xususiyatlarini ham ko'rib o'tamiz. E'tibor bering. Bu yerda metallar hamda metalmaslarning kimyoviy xususiyatlari bilan farqlab olar ekanmiz. Qanday kimyoviy xususiyatlari bilan farqlaymiz? Metallarning gidroksidlari asos bo'lar ekan, metalmaslarning gidroksidlari esa kislotani hosil qilar ekan. Dar haqiqat, mana e'tibor bering. Metal oksidlari metal gidroksidni hosil qildi. Metalmaslarning oksidlari kislotali oksid hisoblanib, ular kislotani hosil qilib berdi. Shunga ko'ra biz metal oksidlari yoki metal gidroksidlari asoslarini, metalmas gidroksidlari esa kislotalarni hosil qiladi deb aytamiz. Keyingisi biz metallarning gidridlari hamda metalmaslarning gidridlari bilan tanishib o'tamiz. Davriy sistemada joylashgan elementlardan metallar vodorod bilan birikkanda metal gidridlarini hosil qiladi. Metalmaslar esa metalmaslarning gidridlarini hosil qiladi. E'tibor bering. Metal gidridlari asosan qattiq holatda mavjud bo'lar ekan. Masalan, natriy gidrid yoki kaliy gidrid, kalsiy gidrid. Bularning agregat holati qattiq ko'rinishda. Metalmaslarning gidridlari vodorod xlorid, vodorod ftorid, vodorod bromid, vodorod sulfid. Bular asosan gaz holatda bo'lgan birikmalar hisoblanib, ular uchuvchan birikmalar deb yuritiladi. Yuqorida aytib o'tdim, amfoter birikmalar yoki amfoter elementlar. Keling, amfoter elementlarini o'rganishda quyidagi savol bilan boshlaymiz va savolga javobimizni topib olamiz. Amfoter elementlarining xossalari qaysi jihati bilan metallarga, qaysi jihatidan metalmaslarga o'xshaydi? Dar haqiqat, o'zi amfoterlar nima? Amfoter elementlar ham metallik, ham metalmaslik xossasini namoyon qiladigan elementlarga amfoter elementlar deb yuritiladi. Keyingisi, amfoter birikmalar. Quyidagi amfoter oksidlarga mos keluvchi amfoter gidroksidlar formulasini yozing. Xo'sh, bu yerda bir nechta misollar ko'rsatilgan. Dastavval amfoter gidroksidlarni hosil qilishda ishtirok etadigan amfoter oksidlar berilgan. Keling, bu amfoter oksidlarni ham yozib olamiz. Ya'ni bu yerda berilli hosil qiladigan amfoter gidroksid berilli valentligi 2, shuning uchun uning gidroksidi 2 valentli bo'ladi. Berilli gidroksiddan 2 ta. Keyingisiga ahamiyat beramiz. Bu xrom 3 gidroksid. Bunda xromning valentligi 3 bo'lganligi uchun ham gidroksiddan 3 tasini egallab oladi. Demak, xuddi shu tariqa siz qolgan rux oksid, alyuminiy oksid hamda qo'rg'oshin 2 oksidlarni reaksiyalarni yoki kimyoviy formulalarni yozib qo'yishingiz mumkin bo'ladi. Keling, keyingi savolga e'tiboringizni qarating, ya'ni keyingi holatga amfoter gidroksidlar ham asoslik, ham kislotali xossasini namoyon etadi. Dar haqiqat, alyuminiy gidroksid bu yerda asos xossasida keldi. E'tibor bering, alyuminiy 1, kislorod 3, vodorod 3. Endi keyingi holatga ahamiyat berishingizni so'rayman. Bu yerda alyuminiyning kislotali xossasi namoyon bo'ldi, H3, alyuminiy O3. Ana endi bu yerda ham xuddi shu holat. Alyuminiydan 1, kislorod va vodoroddan 3, lekin bu yerda alyuminiy birikmasi kislotali birikma bo'lib namoyon bo'ldi. Quyida kitobimizda quyidagicha jadval berilgan. Ya'ni bunda elementlarning toifalanishi va genetik bog'lanishi aks ettirildi.
E'tibor bering, natriy metal hisoblanadi. U asosli oksidni hosil qiladi, ya'ni natriy oksidini. Natriy oksid suv bilan reaksiyaga kirishsa, natriy gidroksid, ya'ni asosni hosil qiladi. Keyingi metalmasni e'tibor beramiz. Bu oltin gugurt metalmas. U kislorod bilan reaksiyaga kirishib, kislotali oksidni hosil qildi oltin gugurt 4 oksidni. Endi oltin gugurt 4 oksid suv bilan reaksiyaga kirishib, sulfid kislotani hosil qiladi. Biz ruhni oksidi, amfoter oksid deb berdik. Ruh o'zi amfoter metal, uni hosil qilgan oksid amfoter oksid. Amfoter oksid ham natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishadi. Amfoter oksid ham sulfid kislota bilan reaksiyaga kirishadi. Hamda quyidagicha asoslik va kislotalik xossasini namoyon qiluvchi birikmalarni hosil qiladi. Bu aynan metal, metalmas va amfoter birikmalarining orasidagi boradigan genetik bog'lanishdir. Quyida bir qiziqarli ma'lumot berib o'taman sizga. Matnga diqqat bilan e'tibor bering. Bu metal insoniyatga juda qadimdan ma'lum bo'lib, uning qotishmasidan hayotning dastlabki davrlaridayoq foydalanilgan. Tabiatda bu metal kamdan-kam tug'ma holda uchraydi. Oksid holida keng tarqalgan, konlari Vietnam va Indoneziyada. Suv unga ta'sir etmaydi. Uning birikmalari susal oltin deb ataladi. Yog'ochga xal berish uchun ishlatiladi. Buni qarangki, u metal qishdan qo'rqadi. Haqiqatan ham qiziqarli ma'lumot. Lekin bu qiziqarli ma'lumotda sirli savollar sizni kutib turibdi. Ya'ni birinchi, insoniyatga qadimdan ma'lum bo'lgan elementni bilasizmi? Nima deb o'ylaysiz aziz o'quvchilar? Insoniyatga qadimdan ma'lum bo'lgan element qaysi? Bu elementlar tarixdan sizga ma'lumki, mis, kumush, oltin, temir, qalay. Ular insoniyat tomonidan qadimdan o'rganilgan va topilgan elementlar hisoblanadi. Qadimdan ma'lum bo'lgan qotishmani aniqlang. Tarixdan o'tgan darsingiz yodingizga tushdimi? Qaysi davr yodingizga tushdi? O'ylaymanki, bu bronza davri. Dar haqiqat bronza davrida aynan bronzaning paydo bo'lishi, mis va qalayning qotishmasi bronzani hosil qiladi. Vietnam va Indoneziyada qaysi metallarning konlari uchraydi? Geografiya fanidan sizga ma'lumki, Vietnam hamda Indoneziyada eng ko'p uchraydigan metal koni bu qalay metal koni hisoblanar ekan. Susal oltin nima? Matnga e'tibor bergan bo'lsangiz, matnda shunday jumla bor edi. Susal oltin yog'ochga xal berishda. Siz ko'rganmisiz tarixiy obidalarda oltin rangli suv yurdirilgan yog'ochlar? Ana shu yog'ochlarni oltin rangga keltirishda aynan susal oltindan foydalanilar ekan. Bu birikma qalay tor sulfid hisoblanadi. Qishdan qo'rqadigan metal qaysi ekanligini topingchi. Qishdan qo'rqadigan metal aynan qalay metali hisoblanadi. Qalay metali qishda sovuq urib o'z xususiyatini yo'qotib qo'yishi mumkin ekan. Agar savollarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, endi amaliy mashg'ulot, ya'ni darsligimizning 200-sahifasida berilgan birinchi laboratoriya ishini birgalikda bajaramiz. Aziz o'quvchilar, mehnat xavfsizligi qoidasiga rioya qilgan holatda xalat kiyib olishimiz kerak bo'ladi. Keling, laboratoriya mashg'ulotini bajarishda nimaga ahamiyat beramiz? Dastavval probirkaga 5% uyuvchi natriy eritmasidan 1-2 mm quying debdi. Demak, bizda bu yerda natriy gidroksid eritmasidan tayyorlab olganman. Probirkaga aynan eritmadan 1-2 ml tortib olaman. Pipetka bilan tortib, probirkaga quyib oldim. Ahamiyat bering. Endi ikkinchi holatga e'tibor beramiz. Natriy gidroksid eritmasidan quyib oldik, unga rux xlorid eritmasidan ta'sir ettiramiz. E'tibor bering. Bu yerda cho'kmaning hosil bo'lish jarayoni kuzatilmoqda, ya'ni pag'a-pag'a cho'kma hosil bo'lyapti. Eritmamiz miqdorini ko'paytirib olamiz, sabab biz bu birikmani ikkita probirkaga quyib olishimiz kerak. Mana bu yerda rux
gidroksidning hosil bo'lishini kuzatishimiz mumkin. Hosil bo'lgan rux gidroksidni ikkita proberkaga quyib olamiz. Ikkita proberkaga quyib oldik. Endi quyib olgan birikmalarimizga biriga natriy gidroksid, ikkinchisiga esa xlorid kislota eritmasdan ta'sir ettirishimiz kerak. Biriga natriy gidroksid eritmasidan quyamiz. Bilamiz, natriy uyuvchi xossaga ega. Ishqorni hosil qiladi uning birikmalari, ya'ni natriy gidroksid. Endi ikkinchi pipetkaning ikkinchi qismini joylashtirgan holatda ikkinchi birikmamiz xlorid kislota. Xlorid kislotani ochib olamiz, ehtiyot bo'lib, chunki xlorid kislota bilamizki kuchli kislota hisoblanadi. Ikkinchi probirkamizga xlorid kislota ta'sir ettiramiz. Endi ahamiyat bering. Bu yerda rux gidroksid natriy gidroksid bilan reaksiyaga kirishdi. Bu qismida esa rux gidroksidimiz xlorid kislota bilan reaksiyaga kirishdi. Hamda yuqorida ko'rsatilgandek paga-paga bo'lgan cho'kma yo'qoldi, ya'ni o'z holatini yo'qotganini ko'rishimiz mumkin ekan. Xuddi shu jarayonni endi boshqa bir alyuminiy gidroksid yoki mis gidroksidlar bilan o'tkazishingiz mumkin. Alyuminiy gidroksid amfoter xossaga ega, lekin mis 2 gidroksid esa amfoter xossaga ega emas. Bu yerda proberkaning biriga xlorid kislota, ikkinchisiga uyuvchi natriy eritmasdan quying va proberkalarni chayqating deyishdi. E'tibor berdingiz, biz proberkalarni chayqatdik. U yerda paga-paga bo'lgan cho'kmalarning yo'qolganligini ko'rdik. Endi aynan shu kechadigan jarayonni, reaksiya tinglamalarini yozib qo'yishingizni so'rayman. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzu sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, quyidagi topshiriqlarni yozib oling. Ya'ni, o'tkazilgan tajribalarning har bir bosqichida sodir bo'lgan o'zgarishlar sababini tushuntiring. Ikkinchi, mis 2 xlorid eritmasi bilan ham yuqoridagiga o'xshash tajribalarni takrorlab ko'ring. Mayli siz uy sharoitida buning formulalarini yozishingiz mumkin. Va barcha tajribalarda sodir bo'lgan kimyoviy jarayonlarning reaksiya tinglamalarini daftaringizga yozib oling. Rux gidroksid bilan mis 2 gidroksidning xossalarini bir-biri bilan solishtiring. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darsgacha sizlar bilan xayrlashaman. Salomat bo'ling. What is networking? How to build human relationships? The richest people in the world look for build networks. Everyone else looks for walk. Marinate on that for a minute. Robert Kiyosaki. Networking is something that applies to school, friends, job searching, executives, entrepreneurs, and business owners. Networking is a very important skill that you can develop to achieve success. It's all about making time to keep in touch with people you know and making an effort to meet people that can help you create opportunities now or in the future, and people that you can help. Networking may not seem too relevant to you at first, but if you give it a try, it will really help you. The more people you know in life, the more chances you will give yourself to succeed. Here are some tips that will help make you a better networker.
The easiest way to expand your network is to build relationships with people you know, family, friends, classmates, colleges, and acquaintances. Actually, we are all expanding our networks daily. Think about it. Whom would you ask if you needed something? You would likely ask a family member, friends, or close college if they know anyone they would recommend. Call people you have met or normally see just to keep in touch. You may have played with these people on a sports team, gone to camp together, went to school together. You may be able to help them some way. Just ask them what they have been up to and think of a way to help them or a reason to get together. Talk to teachers, friends of parents, and other adults you know about your future. You never know what suggestions they may come up with. You may also find something that you can help them with. Meet new people. When going to networking events, for example, museums, parks, and etc., it can be tempting to spend time speaking to people you already know. Remember your aim and make sure you speak to people you haven't met before. Don't be afraid of introducing yourself to people. You only get one chance to make a first impression. Giving your best introduction and one that will make you stand out will not happen automatically. Build relationships starts with thoughtful communication. People judge you and draw initial conclusions about who you are within second of meeting you. You only have one chance to make a memorable first impression, so smile. Learn to listen and listen to learn. When we speak, we share what we already know. When we listen, we learn. Being a good listener is not optional. It is required that you build new relationships. When meeting and communicating with new people, we often unintentionally interrupt or cut off someone we just met. Networking experiments often conclude that people who listen effectively are more likable and memorable. Rather than worrying about what to say when networking, focus on asking people about themselves and their work. View networking as getting to know others and letting others get to know you. Make friends, not networking connections. Would you want to work with someone who only sees you as a networking connection? Probably no. No one wants to be taken as a mere stepping stone on your way to getting what you want. And you probably don't want to see yourself as a networker either. Remember to reconnect. We've all had people who will contact us out of the blue after years of never touching base. When that happens, you typically don't want to go out of your way for them because they haven't put any effort into sustaining the relationship. After you, choose the right people to network with. Remember to stay in contact with them. Conclusion: effective networking can save you time, effort, and stress, so knowing how to use it effectively can be a powerful tool for your professional development. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. O'tgan darsda biz siz bilan simlarning elektrlanishi, elektr zaryadi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Elektron, proton, neytron ularning zaryadi, ularning massasiga doir ma'lumotlarga ega bo'ldik va bir nechta masalalarni birgalikda ishladik. O'tilgan mavzuni takrorlab berilgan topshiriqlarni bajarib oldingizmi? Barakalla. Demak, bugungi mavzuni yozib olamiz. Bugungi mavzuyimiz zaryadlarning o'zaro ta'siri, Kulon qonuni. Elektrlangan jismlar bir-biriga tegmaganda ham ular o'zaro ta'sir qiladi deb fransuz fiziki Sharl Kulon aytib o'tdi va 1785-yilda bu o'z tajribalarida ko'rsatildi. Fransuz fiziki Sharl Kulon 1770-1789 yillar mobaynida elektromagnit va mexanik hodisalar borasida tadqiqotlar olib borgan. Elektr va magnit qutblarining o'zaro ta'siri, elektr zaryadlarining o'tkazgich sirti bo'ylab joylashish qonunlarini va uning ahamiyatini fanga kiritdi. Kulonning quyidagi tajribasini ko'ramiz. Demak, bu yerda buralma tarozida ingichka elastik simga shisha sterjen osilgan. Sterjenning bir uchiga A metal sharcha, ikkinchi uchiga esa C muvozanatlovchi jism mahkamlangan.
E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, B sharcha esa tarozining qopqog'iga qo'zg'almas qilib mahkamlangan. Sharchalar bir xil zaryadlanganda ular uzoqlashadi. Sharchalar turli xil zaryadlanganda esa ular bir-biriga yaqinlashadi. Sharl ushbu tajribani bir necha bor takrorladi, ya'ni sharchalar orasidagi masofani o'zgartirdi. Sharchalar orasidagi masofani o'zgartirganda ta'sir kuchi kamayganini sezdi. Va zaryadlar miqdorini ham kamaytirganda ular muvozanat holatiga keldi. Demak, bunda umumlashtirib shuni aytishimiz mumkinki, kuch ular orasidagi masofaning kvadratiga teskari proporsional ekan. Demak, bu formulani biz birinchi formula deb belgilab oldik. Va zaryadlarning miqdorining ko'paytmasiga esa to'g'ri proporsional ekan. Bu formulani esa biz ikkinchi formula deb belgilab oldik. Demak, shu ma'lumotlardan foydalanib shuni aytishimiz mumkin. O'zaro ta'sirlashayotgan jismlarni nuqtaviy zaryad deb olaylik. Nuqtaviy zaryad deb o'lchami va shakli hisobga olinmaydigan zaryadlangan jismlarga aytiladi. Birinchi va ikkinchi formulani umumlashtirib, quyidagi xulosaga kelamiz. Demak, vakuumda o'zaro ta'sirlashayotgan ikkita jismning o'zaro ta'sir kuchi ularning zaryad miqdoriga to'g'ri proporsional va ular orasidagi masofaning kvadratiga esa teskari proporsional ekan. Va buni Coulomb kuchi, Coulomb qonuni deb atadi. Ushbu formulada ko'rinib turibdiki, K proporsionallik koeffitsienti Q1 va Q2 modul ichida turibdi. Ya'ni Q1 va Q2 zaryadlarining modullari, demak biz ularning ishorasiga e'tibor bermaymiz formulaga qo'yganda va R esa zaryadlar orasidagi masofa ekan. Coulomb qonunidagi o'sha K harfi bu doimiy bo'lib, 9 ko'paytirilgan 10^9 newton ko'paytirilgan metr kvadrat bo'lu Coulomb kvadratga teng. Zaryadlari bir kulondan bo'lgan ikkita nuqtaviy zaryad vakuumda bir-biridan 1 metr masofada joylashgan bo'lsa, ular 9 ko'paytirilgan 10^9 newton kuch bilan ta'sirlashar ekan. Demak, ikkita bir xil ishorali zaryadni olamiz. Ikkita bir xil ishorali zaryad o'zaro ta'sirlashganda ular uzoqlashadi va ikkita turli xil ishorali zaryadlar esa bir-biriga yaqinlashadi. E'tibor bering. Demak, bir xil ishorali zaryadlar bir-biridan qochadi va turli xil ishorali zaryadlar esa bir-biriga yaqinlashar ekan. Aziz o'quvchilar, ana endi ushbu formula yordamida biz bir nechta masalalarni ishlab ko'ramiz. Birinchi masalamiz. Bir-biridan 10 santimetr masofada turgan sharchalardan birining zaryadi -2 ko'paytirilgan 10^-8 kulonga, ikkinchisining zaryadi esa 3 ko'paytirilgan 10^-8 kulonga teng. Ular qanday kuch bilan tortishadi? Demak, masalani ishlashdan oldin albatta berilganlarni yozib olamiz. Berilgan R barobar 10 santimetr. Xalqaro birliklar sistemasida metrga o'tkazganda 0.1 metrga teng bo'ladi. Q1 barobar -2 ko'paytirilgan 10^-8 kulonga teng. Q2 barobar 3 ko'paytirilgan 10^-8 kulonga teng. Topishimiz lozim Fni. Albatta K'ning qiymatini yozib olishni unutmang. K barobar 9 ko'paytirilgan 10^9 newton ko'paytirilgan metr kvadrat bo'lu Coulomb kvadratga teng. Formulasi F barobar K ko'paytirilgan Q1 ko'paytirilgan Q2 bo'lu R kvadrat. Demak, ushbu formuladan foydalanishimiz mumkin, chunki K ning qiymati bor, Q1, Q2 larning qiymati mavjud, R ning qiymati bor, hisoblasak bo'ladi. Albatta, yechishdan oldin birliklarni keltirib chiqaramiz. Har bir masalani ishlashdan oldin birliklarni chiqarib olishimiz lozim. Agar masalani ishlashdan oldin biz birlikni chiqarib olsak, birlik to'g'ri chiqsa, demak biz formulani to'g'ri tanlaganmiz. Demak, bu yerda K ning birligi newton ko'paytirilgan metr kvadrat bo'lu Coulomb kvadrat ko'paytiramiz. Har bir zaryadning birligi Coulomb ko'paytirilgan Coulomb bo'lu metr kvadrat. Demak, Coulomb kvadratlar qisqarib ketadi, metr kvadratlar qisqarib ketadi, natijada newton qoladi. Demak, kuchning birligi qaysi birlikda chiqishi lozim edi? Albatta, newtonda. Ana endi yechishni boshlaymiz. Demak,
Hisoblashda biz ushbu formulaga masala shartida berilgan kattaliklarning son qiymatini qo'yib hisoblasak, natijada f barobar 5.4 ko'paytirilgan 10 ustida minus 8 newtonga teng bo'ladi. Javob f barobar 5.4 ko'paytirilgan 10 ustida minus 8 newtonga teng. Masala tushunarli bo'ldimi aziz o'quvchilar? Daftarga yozib boring. Ana endi darslikdagi 2-mashqdagi masalalarni ishlashni boshlaymiz. Darsligimizdagi 2-mashqning 2-topshirig'i. Biri ikkinchisidan 5 cm uzoqlikda joylashgan bir xil zaryadlangan sharchalar 3.6 ko'paytirilgan 10 ustida minus 4 newton kuch bilan ta'sirlashmoqda. Ular qanday miqdorda zaryadlangan? Demak, masalani ishlashdan oldin albatta berilganlarni yozib olamiz. Berilgan r barobar 5 cm. Uni metrga aylantirsak 0.5 metr bo'ladi. F barobar 3.6 ko'paytirilgan 10 ustida minus 4 newton. K barobar 9 ko'paytirilgan 10 ustida 9 newton ko'paytirilgan metr kvadrat bo'luv kulon kvadrat. Va topishimiz lozim zaryad miqdorini. Formulasi, albatta biz kulon qonuni formulasidan foydalanamiz. Bu yerdan Q'ni topish uchun Q1 ko'paytirilgan Q2ni alohida ajratib olamiz va natijada F ko'paytirilgan R kvadrat bo'luv K ga teng bo'ladi. Demak, ushbu formulaga biz masala shartidagi berilgan kattaliklarning son qiymatini qo'yib hisoblasak bo'ladi. Hisoblash. Masala shartidagi berilgan kattaliklarning son qiymatini qo'yib hisoblasak, natijada Q1 ko'paytirilgan Q2 modul ichida teng bo'ladi 1 ko'paytirilgan 10 ustida minus 16 kulon kvadrat. Ana endi biz kulonni, ya'ni zaryad miqdorini topishimiz lozim edi. Siz matematikadan olgan bilimlaringizdan foydalanasiz. Keling, davom ettiramiz. Demak, bu yerda Q1 teng Q2 teng Q'ga teng deb olamiz, chunki masala shartida berilgan edi va Q kvadrat bo'ladi. Demak, ikkita bir xil zaryadni bir-biriga ko'paytirsak, Q kvadrat bo'ladi. Q kvadrat barobar 1 ko'paytirilgan 10 ustida minus 16 ko'paytirilgan kulon kvadratga teng. Ana endi biz Q'ni topish uchun ildizdan chiqarishimiz lozim. Ildizdan chiqarish qoidalarini siz bilasiz. Demak, ildizdan chiqaradigan vaqtda ildiz tagida 1 ko'paytirilgan 10 ustida minus 8 kulonni qavsga olib kvadratga ko'taramiz. Bu kvadrat ildiz bo'lgani uchun kvadratlar qisqarib ketadi ildiz bilan. Natijada qoladi 1 ko'paytirilgan 10 ustida minus 8 kulon. Bu esa 10 nanokulonga teng bo'ladi. Javob Q barobar 10 nanokulon. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz shulardan iborat edi. Ana endi mustaqil bajarish uchun ushbu topshiriqlarni yozib oling. Mavzu oxiridagi savollarga javob yozing hamda 2-mashqning 1-3 hamda 4 masalalarini yeching. Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling. Nafaqat muvaffaqiyatga erishish, balki hayotingizni mazmunli qilishga intiling. Albert Einstein. Farzandingiz birinchi qiyinchilikka duch kelganda tushkunlikka tushadimi? Beparvo va harakat qilmaydimi? O'qituvchilar va psixologlar tasdiqlaydilar. Zamonaviy bolalar o'qishga qiziqishni yo'qotmoqdalar. Ota-onalar ehtimol ilgari o'qimishli va intizomli o'quvchilar bo'lishgandir. Lekin bugun nima o'zgardi? Qattiq tartib va intizom yo'qoldi va o'qishga bo'lgan qiziqishning yo'qligi yanada ravshan bo'ldi. Bundan tashqari, hayot sur'ati va tarzi tezlashdi. Har bir bolaning rivojlanishga ehtiyoji bor va barcha bolalar qiziqish uchun, ammo kattalar ularning qiziqishi va mustaqilligini rag'batlantirishmaydi. O'rganishga bo'lgan qiziqish o'quvchining o'ziga bo'lgan javobgarligiga bog'liq. Aksariyat o'qituvchilar bolalarning o'qishga qiziqtirishni maqsad qilishmaydi. O'qish, ayniqsa boshlang'ich sinflarda ijobiy his-tuyg'ular bilan doim ravishda rag'batlantirishsiz bo'lmaydi. Maktabda, ijodda yoki sportda har bir o'g'il va qiz uchun g'alaba hissi muhimdir. Ammo bu yoshda bolalar kichik muvaffaqiyatlarni unutishadi. Bolada o'qishga bo'lgan qiziqishni uyg'otish uchun nima qilish kerak? O'qishga bo'lgan qiziqish va maqsad. O'qish
narsadan zavqlanishni his qilishi va nima uchun buni qilayotganini tushunishi kerak. Maqsad qo'yish va ularga erishish, ya'ni rejalashtirish va o'z harakatlarini boshqarish, o'ziga bo'lgan ishonch, muvaffaqiyat o'ziga bog'liqligini anglash, qiyinchiliklarni yengish va vazifalarni oxirgacha yetkazish qat'iyligi. Haqiqiy qiziqish har doim bosim bilan emas, balki yorqin taassurotlar bilan bog'liq. Aks holda, o'rganishni yomon ko'rishga olib keladi. Uning tasavvurida sayr qilish va yangi dunyo ochishingiz kerak. O'zini hurmat qilish, maktabdagi baholar bolalarning shaxsini emas, balki bugungi bilimini baholash ekanligini eslash foydali bo'ladi. O'quvchilarni rag'batlantirish va maqtash. Bolalar tanqidni qabul qilmaydi, ularning miyasi faqat maqtovga javob beradi. Olimlar MRT yordamida maktab o'quvchilarining miya faoliyatini o'rganishdi va 8-9 yoshli bolalarning miyasi mas'ul bo'lgan zonalar faoliyati tanqid qilinganda o'zgarmaganligini aniqladilar. Masalan, bu noto'g'ri javob. Bu yoshda bolalar o'z xatolaridan saboq ola olmaydilar. Faqat 12-13 yoshdan boshlab o'spirinlar xato va xatolar haqidagi xabarlarga emotsional munosabatda bo'lishadi va o'zlarining salbiy tajribasidan foyda olishlari mumkin. Ehtimol zamonaviy bolalar uchun eng foydali mahorat bu ma'lumot oqimiga moslashishdir. Farzandingizga katta ma'lumotdan asosiy narsani olishga o'rgating va shunda unga muvaffaqiyat uchun eng muhim narsani topishni o'rgatgan bo'lasiz. Здравствуйте, ребята! Я рада вновь приветствовать вас. Начинаем урок русского языка. Приготовьте, пожалуйста, учебники, тетради, словарные и рабочие, и ручки. Тема нашего урока – «Как спросить о чем-либо». Да, ребята, вы правильно догадались. Сегодня мы будем говорить о вопросительных предложениях. Итак, что же такое вопросительное предложение? Вопросительное предложение – это предложение, в которых о чем-либо спрашивается, или предложение, в которых содержится вопрос. В конце вопросительных предложений ставится вопросительный знак. Обратимся к примерам. Что объединяет людей? О чем должен заботиться человек? В вопросительных предложениях вопрос чаще всего выражается вопросительными словами «когда», «где», «который», «как», «почему», «что», «кто», «зачем», «сколько», «каков», «какой» или «разве», «ли», «неужели» и так далее. А также интонацией, повышением и понижением тона голоса при чтении или во время разговора. Если графически представим вопросительное предложение, то будем иметь вот такую схему. Кто твой любимый писатель? Интонация в вопросительных предложениях. Рассмотрим это на примере предложения. Мы поедем в музей в субботу и проследим, как в зависимости от интонации меняется значение вопросительного предложения и ответ. Мы поедем в музей в субботу? Да, мы. Мы поедем в музей в субботу? Да, поедем. Мы поедем в музей в субботу? Да, в музей. Мы поедем в музей в субботу? Да, суббота. А теперь, ребята, выполним задание по технологии соответствий. Закончите предложение, вставив соответствующие слова из правого столбика. Укажите стрелками. Когда мы, куда вы, где они, почему он, сколько времени, в котором часу она, разве ты? Остановились, не ответил, встретимся, осталось, освободиться, не помнишь, собираетесь. Вот, ребята, из правого столбика вы должны подобрать соответствующие слова и заполнить вопросительное предложение.
Ну что, получается? Я думаю, что это задание не вызовет у вас сложностей. А теперь давайте проверим. Итак, когда мы встретимся? Куда вы собираетесь? Где они остановились? Почему он не ответил? Сколько времени осталось? В котором часу она освободится? Разве ты не помнишь? Проверили, ребята? У всех так? Замечательно. Если у кого-то допущены ошибки, исправьте, пожалуйста, их. Лингвистическая задача. Восстановите в диалоге вопросы. Узбекистан расположен в Центральной Азии. Узбекистан граничит с Афганистаном, Казахстаном, Кыргызстаном, Таджикистаном, Туркменистаном. Площадь территории Узбекистана 448 978 квадратных километра. 2020 год – год развития науки, просвещения и цифровых технологий. Наша страна окружена сушей. Численность населения Узбекистана составляет 34 миллиона человек. Вот, пожалуйста, ребята, поставьте вопросы. Ну что, ребята, справились? Давайте проверим теперь. Где расположен Узбекистан? Узбекистан расположен в Центральной Азии. С какими странами граничит Узбекистан? Узбекистан граничит с Афганистаном, Казахстаном, Кыргызстаном, Таджикистаном, Туркменистаном. Какова площадь территории Узбекистана? Площадь территории Узбекистана 448 978 квадратных километров. Как назван 2020 год? 2020 год – год развития науки, просвещения и цифровых технологий. Какими морями и океанами омывается наша страна? Наша страна окружена сушей. Какова численность населения Узбекистана? Численность населения Узбекистана – 34 миллиона человек. Проверили, ребята? Молодцы! Вы замечательно справились с заданием. А теперь поработаем по технологии корректор. Из слов, данных в разброску, составьте вопросительные предложения и запишите в тетради. Книг, разве, овладеть, без, можно, знаниями. Вы, ли, инструменте, умеете, на, играть, каком-либо музыкальном. Следует мобильного, звук, отключать, почему телефона. Знаете, что, о, вы, лечебных фруктов и свойствах овощей. Имя связывали, чье, медициной, Греции, С, древней, В. Вот, пожалуйста, ребята, слова, данные в разброску.
Откорректировав их, вы должны составить с ними вопросительные предложения. Ну что получается, ребята? А теперь давайте проверим. Без книг разве можно овладеть знаниями? У вас тоже так же, ребята? Молодцы. Умеете ли вы играть на музыкальном инструменте? Почему следует отключать звук мобильного телефона? Что вы знаете о лечебных свойствах фруктов и овощей? Чье имя связывали с медициной в Древней Греции? Проверили, ребята? Ошибок нет? Молодцы! Словарная работа. Каков? Канака. Разве? Ахар. Почему? Намаучун. Неужели? Находки. Какой? Кандай. Который? Кайсы. Нечанчи. Запишите, пожалуйста, новые слова, с которыми мы с вами познакомились сегодня на уроке, в словарной тетради. Наш урок подходит к концу. Запишите, пожалуйста, задание для самостоятельного выполнения. Параграф 2. Как спросить о чем-либо. Упражнение 14-15. До свидания, ребята. До новых встреч. Берегите себя и своих близких. Day-to-day symptoms of COVID-19. Before proceeding, please note that this general overview is compiled for initial self-assessment only and may vary for each individual. If you are not feeling well, you should immediately consult a medical practitioner to have an accurate diagnosis and proper treatment of COVID-19. The typical daily symptoms are concluded from the study of 138 patients at Zhongyang Hospital of Wuhan University. And another study involving 135 patients from Jingyintan Hospital and 56 patients from Wuhan Pulmonary Hospital. These symptoms are broken down into day 1 to day 2. The beginning symptoms are similar to the common cold, with a mild sore throat and neither having a fever nor feeling tired. Patients can still consume food and drink as usual. Day 3. The patient's throat starts to feel a bit painful. Body temperature reads at around 36.5 degrees Celsius. Although it's uncommon, other symptoms like mild nausea, vomiting, or mild diarrhea are possible to set in. Day 4. Throat pain becomes more serious. Other symptoms like feeling weak and joint pain start to manifest. The patient may show a temperature reading between 36.5 degrees to 37 degrees Celsius. Day 5 to 6. Mild fever starts. The patient show a temperature reading above 37.2 degrees Celsius. The second most common symptom, dry cough, also appears. Dyspnea, or breathing difficulty, may occur occasionally. Most patients in this stage are easily feeling tired. Other symptoms remain about the same. These four symptoms are among the top five key indications of COVID-19, according to the final report of the initial outbreak conducted by the Joint Mission of China and WHO. Day 7. The patients that haven't started recovering by day 7 get more serious coughs and breathing difficulty. Fever can get higher, up to 38 degrees Celsius. Patients may develop further headache and body pain, or worsening diarrhea if there's any. Many patients are admitted to hospital at this stage. Day 8 to 9. On the 8th day, the symptoms are likely to be worsened for the patient who has coexisting medical conditions. Severe shortness of breath becomes more frequent. Temperature reading goes well above 38 degrees. In one of the studies, day 9 is the average time when sepsis starts to affect 40% of patients. Day 10 to 11.
Doctors are ordering imaging tests like chest x-ray to capture the severity of respiratory distress in patients. Patients are having loss of appetite and may be facing abdominal pain. The condition also needs immediate treatment in ICU. Day 12 to 14. For the survivors, the symptoms can be well managed at this point. Fever tends to get better and breathing difficulties may start to cease on day 13. But some patients may still be affected by mild cough even after hospital discharge. Day 15 to 16. Day 15 is the opposite condition for the rest of the minority patients. The fragile group must prepare for the possibility of acute cardiac injury or kidney injury. Day 17 to 19. COVID-19 fatality cases happen at around day 18. Before the time, vulnerable patients may develop a secondary infection caused by a new pathogen in the lower respiratory tract. The severe condition may then lead to blood coagulation and ischemia. Day 20 to 22. The surviving patients are recovered completely from the disease and are discharged from the hospital.